Assalomu alaykum. Iftorlik va saharlikka shoshilib qolganingizda 20 daqiqada tayyor bo'ladigan, vitaminga boy, mavsumga mos, juda ham mazali ko'katli lavash tayyorlashni ko'rsataman. Videoni saqlab qo'yib, oxirigacha ko'rsanglar, to'liq tayyorlanishini o'rganib olasiz. Birinchi bo'lib uyingizda bor, o'zingiz yoqtirgan ko'katlarni videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab olamiz. Men o'zim yoqtirgan ko'k piyoz, kashnich, ismaloq, salat bargidan foydalandim. So'ng 2 dona bodring va 2 dona pomidorni ham videoda ko'rsatilgandek to'g'rab idishga solamiz. Yana ham ishtaha bo'lib, pishloqlari cho'zilib chiqishi uchun mozzarella pishlog'ini videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab solamiz. Go'sht solmasdan ham tayyorlasangiz bo'ladi. Yana ham to'yimli va mazali bo'lishi uchun uyingizda bor go'shtli mahsulotlarni videoda ko'rsatilgandek qilib to'g'rab qo'shib yuborsanglar, zo'r bo'ladi. Men o'zim yoqtirgan Ruzmetov brendini индейка mahsulotidan foydalandim. Ozroq tuz sepib, mayonez o'rniga qaymoq solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Lavash xamirini o'zingiz istagandek hajmda kesib olib, videoda ko'rsatilgandek qilib o'rab tayyorlab olamiz. Lavashdan tayyorlab bo'lganimizdan so'ng tuxumga tuz solib, yaxshilab aralashtirib, lavashimizni hamma yog'iga tekkizib olamiz. So'ng tovaga ozroq yog' solib, past olovda lavashlarni har bir tarafini bir daqiqadan qizartirib olmasdan, xuddi shunaqa tillarang qilib, to'rtta tarafini qizartirib olamiz. To'liq retseptni souslari bilan pastda yozib qoldiraman. Video foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlarga jo'natib, bitta layk ayamasanglar, xursand bo'laman.